tushunali tushunatz yana bir savolim bordi lobo'lsa hop man mahsulotlar bor ermak mahsulotlariga o'xshagan mahsulotlar saatamiz do'konlarga shuni ba'zi bir ish yuzasidan spirtli ichimlik do'konlariga ham berishimiz joiz bo'ladimi ya'ni mahsulotlarimiz yuz foiz halol bizani shu nojoy joylarga berishimiz halobo'lai choyxonalarda non ham chiqaramiz lekin non ham beramizda shunaqa mahsulotlarimizni ham so'rashadi ba'zi birlardan so'rasak qilaotgan ishing halol lekin gunohkor bo'lasan deyishdi shu haqda javob bersangiz ho alloh subhana va taolo savdo to'g'risida qur'oni karimda savdoning halol ekanligini aytgan ahalollohul bay degan alloh taolo bayni savdoni halol qildi va varom riba riboni harom qildi bu yerdagi umumiy lafs ma'noning umumiyligi umumiy ma'noda halol savdoga ijozat beradi ya'ni siz o'sha ermak mahsulotlari qurtlar misol uchun non halol mahsulot chiqarasizmi uni kimga sotishingizdan qat'iy nazar sizga halol bo'laveradi kimga sotsang sotaverasiz halol narsa alloh taolo halol narsani sotishlikka buyuryapti ya'ni ijozat beryapti u narsani e, ya'ni har bir odamni nima ish bilan shug'ullanishligi nimaga aloqasi borligini surishtirib keyin sotaman desangiz yer de yuzida juda ham mashaqqat yuzaga kelardi ki bo'lmaydi siz halol narsangiz sotaverasiz sizni halol narsangizga e, anaqa yo'q e, ya'ni qandaydir e, shartlarni qo'yish yo'q ba'zi shartlar bor o'sha o'sha mahsulotlarga aloqasi bor masalan uzum üzüm. uzumni umumiy ma'noda sotaverasiz lekin sizdan aniq vino yoki aroq qilishlik uchun uzumni oladigan odamga aniq bilsangiz shu şu, shunaqa qiladi boshqa narsa qilmaydi yuz foiz shunaqa borib aroq qilmoqchi unga sotsangiz gunohkor bo'lasiz lekin umumiy ma'noda tekshirish nima qilib chiqarasan buni nima ishlab chiqarasan deyishga majburemassiz olsa olib ketaversin sizga bil, siz bilmadingiz borib vino qilsa o'zi javob beradi yana boshqa masalalar bor masalan deylik yengi kalta ayollarni kiyimi bor sotsa bo'ladimi deydi ba'zilar ha bo'ladi uni ko'chaga kiygan odamga e, sababchi bo'lib qoladi yo'q sababchi bo'lmaydi siz uni ko'chaga kiy deb sotmayapsiz ko'chaga kiygan o'zi javobgar bo'ladi siz sotgan narsangizga halolmi halol sota olasiz deydi ulamolar nimaga desa yuqoridagi oyatning umumiy lafzi shunga ishor e, e, ya'ni ijozat beradi payg'ambar alayhissalotu vassalom e, balki qiyos biroz e, hukmiy ma'noda o'xshamasada lekin ma'nosi o'xshaydi payg'ambar alayhissalotu vassalom qo'llarida ikkita narsani olib chiqib aytganlar hadani haromani ala zukuri ummati deganlar <laughs> mana bu ikkita narsa mening erkak ummatlarim uchun harom qilindi deganlar bittasi tillo ikkinchisi ipak keyin bir <laughs> qancha muddat o'tdi muddat o'tdi payg'ambar <laughs> alayhissalotu vassalomga hazrati umar roziyallohu anhu bozorda <laughs> ipak kiyimni sotib olib kelib sovg'a qildi yo allohni rasuli mana shu ipak kiyim judayam chiroyli ki ekan shuni kiying elchilar kelganda kiyib shu bilan chiqsangiz deganda payg'ambar alayhissalom aytdilarki bu kiyimni oxiratdan nasibasi yo'qlar kiyadi dedilar keyin bir qancha muddat o'tgandan keyin payg'ambar alayhissalotu vassalomga g'animatlar kelib tushdi Bu g'animatlarni ichida ipak kiyim ham bor edi ipak kiyimni oldilarda Hazrat Umar chaqirib bu sanga dedilar Hazrat umar shokka tushganlar o'sha yerda "Ya Allohning rasuli bu ipak kiyim haqida aytgan gapingiz bor edi-yu. ya'ni oxiratdan nasibasi yo'qlar kiyadi bu kiyimni degandingiz-ku. Ki, ha deganman buni menga beryapsiz Men oxiratdan nasibam yo'qmi degan ma'noda so'raganlarda deganda de de rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki yo'q buni sen kiygin deb berayotganim yo'q sotib ishlat dedilar demak uni boshqa din vakillariga musulmon bo'lmaganlarga sotish mumkinligi kelib chiqadi mushrik amakisining amakisi bor edi hadrati umarni o'shanga beri mana shu hadisdan bir qancha hukmlar chiqadi bittasi mushrikni qayerda ko'rsang o'ldir degan bugungi kunda qo'liga qurol ko'tarib olgan bola bechoralarni shariatni yaxshi tushunmasligini ko'rsatadi hadrati umar mushrik bo'lgan amakisining o'g'liga sovg'a qilyaptilar oldi berdi qilyaptilar u bilan majburlamayaptilar dinga uni o'ldirmayaptilar u bilan oldi berdini kesmayaptilar ikkinchisi e o'zi musulmonga nojoiz byu lekin e, boshqalarga joiz bo'lgan ipakka o'xshagan narsalarni ularga sotib yuborsa bo'ladi degan ma'no kelib chiqadi endi halol o'zi ipak halol kiyish harom erkak kishiga nisbatan ipakni halolligi ayollarga halol endi siz sotayotgan narsa halol bo'lgandan keyin muttafaqun alayh halol bo'lgandan keyin uni olgan odam va e, sotayotgan joy makon e, nojoiz na shunaqangi narsalarni aralashtirgan joy bo'lsa e, sizga uni zarari yo'q taqvo o'laroq shunaqa joyga emas falon joyga boray desangiz sizni ishingiz lekin fatvo o'laroq e, islom ommaning e, manfaatini ko'zlab aytadi fatvo o'laroq muftiylarimiz butun ulamolarimiz bunga ruxsat bergan tushunarlia o am tushunmay qolgandimda ya'ni so'ramoqchi edim o'zidan hoo qarang kun botardi bir <laughs> musulmonga musibat yetdi hatto kun chiqardi turgan musulmonlarga xursandchilik yo'q <laughs> xursand bo'lishga haqqi yo'q shu ma'nodagi hadisni bilan keyin bir joyda yan bir hadis eshitdim hadis emas aashunasa hazrati shu oila masalasida bir nikohna o'qib o'tirganimizda aytdilarki hazrati umar roziyallohu anhuni uylari kelsalar ayollari janjal yapekan shularni siz birmataizku i rofizalar tomonidan to'qilgan degan hadisda shular haqida man birinchi o'qigan hadisim bor edi ikkinchi o'qilgan ikkinchi eshitgan rivoyata ham bordi shuni haqda birinchi ma'nodagi hadis o'sha mavzuga aloqador oyatlar o'sha mavzuga aloqador hadislar juda ko'p musulmonlar bitta jasad bo'ladi jasadning bir a'zosi og'risa cesad boshqa e, a'zolar bedor bo'ladi masalan tishingiz qattiq og'riyotgan bo'lsa mazza qilib uxlolmaysizda hamma a'zo bedor bo'ladi tishni og'rig'idan mo'minlar shunaqa e, bo'ladi qur'oni karimda alloh taolo mo'minlarni bitta safda turuvchi binolarga o'xshatadi kaannahum bunyanum marsus bir birini suyab turadigan binolarga o'xshatadi payg'ambar alayhissalotu vassalom hmm, al mu'minu ahul mu'min yoki al muslimu ahul muslim musulmon musulmonning birodaridir uni tashlab ham qo'ymaydi uni xorlamaydi uni tark ham qilmaydi degan e, turli xil rivoyatlarda umumiy ma'noda shunaqa hadislar bor qur'oni karimda innama hasr bilan kelgan hasr degani bundan boshqa gap yo'q degani asl gap shu degani innamal mo'minuna ihvatun degan albatta mo'minlar aka ukadirlar ihva tug'ishganlarga aytiladi o'zi mo'minlarni alloh taolo tug'ishganlarga qiyoslayapti shunaqa birodar e, turkiyada musulmonlar suriyada musulmonlar zilzila oqibatida aziyat chekib turibdi haqiqatda biz qo'limizdan e, kelsa moddiy qo'limizdan kelmasa ma'naviy duo bilan o'shalar bilan birga ekanligimizni e'lon qilishimiz kerak e, ijtimoiy tarmoqlarda o'sha aziyat chekkan videolar ko'payib ketdi ko'nglim bardosh ham bermay qo'ydi ko'raverishga ko'rib bo'lmaydi ya'ni musulmon odam bir musulmon birodarini bunaqa aziyatini e, ko'tar olmaydi eng kamida duo duo qilmasak ular bilan aloqamizni uzgan bo'lib qolamiz eng kamida duo qilishimiz kerak siz aytayotgan ma'noda ham hadis bor sanatni aniq bilmayman e, dunyoni narigi burchagida bir musulmonga musibat yetsa bu yoqdagi musulmon xursand bo'lishi mumkin emas salohiddin ayubiyni kulganini ko'rmagan ekan hech kim nimaga kulmaysiz ki, desa qudus xochlilarni qo'lida bo'lib turib nimaga kulaman qanaqa qilib kulaman degan ekan qanaqa qilib xursand bo'laman degan bu shu islomni ta'limoti shu musulmonlar haqida payg'ambar alayhissalomddila musulmonlarning ishi bilan tashvish chekmagan e, ulardan mas dedilar e, bu musulmonchilikni oltin qoidalaridan e, mo'min kim mo'min shunday e, insonki boshqa bir e, mo'minga o'zi yoqtirgan narsani ravo ko'radi o'zi yoqtirgan narsani birodariga ravo ko'rmaguncha mo'min bo'la olmaydi bu ham musulmonlarni g'amini tashvishini yeyishlikka Ee, ya'ni e, asoslardan lekin e, bugungi kundagi katta musibatlardan biri o'zini musulmon deb olib ahli bidat toifaga qo'shilib olib ahli sunnadan ajrab chiqib bir jamoaga aylanib olib o'zidan boshqa hamma musulmonlarni qalbiga e, ozor berayotgan aziyat berayotgan jamoalar paydo bo'lib qoldi yani qilgan ishi shu faqat bir ateist bilan bahslashganini ko'rmaysiz bir sunnat inkorchisi bilan bahslashganini ko'rmaysiz islomofob bilan tortishganini ko'rmaysiz ahmadiy e, qodiyoniy bilan gaplashib bahslashganini ko'rmaysizda e, butun boshli e, ahli sunna val jamoa adam bo'lib turgan sog'lom musulmonlarni karikatura qiladi montaj qiladi yuziga bijir bijir qo'yib olib abraham moshe deb yozib olib montaj qilib gapini ichidan o'zi mavzuni boshqa tomonga burib shularni aziyat berishga harakat qilaveradi bular bular ıı, hadis sharifga ko'ra musulmonlardan emas musulmonlarni g'ami bilan yurmagan odamlar musulmonlardan emas deganlar o'shaning uchun bu aytayotgan gapingizni demak ma'nosi bor hadrati umar roziyallohu anhu haqlarida rofizalar tomonidan juda ko'p tuhmatlar tarqatilgan hadrati umar roziyallohu anhuni qizlarini ko'mganlari to'g'risidagi rivoyatni tarqatishgan bo'xton tuhmat sahih rivoyat yo'q birorta sahih e, to'plamda siyrat kitoblarida yo'q bu gap rofizalar shiyalar bu gapni tarqatishgan ibn kasirda o'sha e, tafsirda umar degan bir jumla keladi lekin hadrati umar roziyallohu anhu emas o'sha haligi safarga chiqsak e, xurmodan xudo yasab olardik e, keyin e, qornimiz och qolsa xurmoni yeb qo'yardik degan o'shanga e, kulardim qizimni e, ko'mganimga yig'lardim degan rivoyatni keltirgan umar degan odam lekin u hadrati umar emas bir odam xotinidan shikoyat qilib kelibdi eshikni tagiga kelsa hadrati umarni xotinlari baqir chaqir qilayotgan ekan eshitib qaytib ketayotgan ekan hadrati umar roziyallohu anhu chiqib qolibdilar keyin aytibdilarki san oila masalasiga yengil qarama oilada bir kun undoq bir kun bundoq boib nasihat qilgan -ke ekanlar endi umardek kishining xotini shunaqa bo'lsa e, biz shikoyat e, qilmasak -ke ham bo'lar ekan deb ketgan ekan bu rivoyat ham sahih emas san'adi yo'q buni yugansiz tuya bu cho'lda ketayotgan tuyaga o'xshagan rivoyat bu hadrati umarga nisbatan shunaqangi kamsitishlik u zotni obro'siga sha'niga go'yoki shunaqa narsalarni qadashlik uchun buni to'qib chiqarishgan ho'p boydoqlara duo qilib bo'ldi bo'ldi ho'p duo qilamiz bo'ydoqlarga ham mana shunaqa farzand qizlardan oto qilsin man sizlarga ko'rinishsa qizimni ko'rsataman deb mana soraxon bu qizlarim ham ko'payib ketdi ko'payib ketib nomlarini esdan chiqarib qo'yyapmiz bu soraxon bu soraxon yaxshimisiz o ko'ryapsizmi o'zingizni sizni bu o jamoatga ko'rsatayotganim haqqigizga duo qilisin deyapmanda hali gapirmaydilar lekin ancha shustriylar hamma narsaga aqllari yetadi oho qilib uoling meni yo'q oho qilmas ekanlar meni man sizni oho qilib olsam maylimi qochar ekanlar manda masha bu kishi soraxon bugun internetda qarab tursam hojarxon bilan hurinsaxon bor ekanlar soraxon yo'q ekanlar soraxon ham katta bo'lib qoldilar mana mashaalloh mashaloh ana sizga bo'lmasam mana sizga bo'lmasam ana ana <laughs> Allah. ho'p yana bir kishiga imkon berar berarekanmiz soat bir yarim ham bo'libdi birodarlar endi to'yga bormayotgan domlalar haqida degan to'yga bormayotgan bismillah hop assalomu alaykum Va alaykum assalom va rahmatulloh domla yaxshimisiz rahmat qisqa savolim bor edi siz berayotgan amr mumaroflarda video murojaatlaringizdan ko'p narsani o'rganyapman ustoz desam bo'ladimi ho'p shart emas abror aka desangiz ham bo'laveradi savolim yaqinda eshitib qoldik bir ukamizni uylash i munosabati bilan shu qori akalarni amir ma'rufga to'yga aytmoqchi bo'lgan edik keyin ertalabda amir ma'ruf qilib qori aka nasihatlarini qilib ketgandan keyin ko'p joyda ko'ryapmiz qiz to'yda vecher qilishyapti yigit to'yda kechki paytga borib shunaqa o'yin kulgilar qilishganiga ba'zi domlalar to'yga borishdan bosh tortayotganini eshitib qoldik ko'p emas sanolik chunki bizni amri marufimiz sizlarga yetib bormayapti ekan degan ma'noda to'yga borishga <laughs> shunaqa bo'layotgan ekan shu to'g'risida bir yangi uylanayotganlarga bir maslahat bersangiz degan edik chunki biz niyat qilib ukamizni uylayapmiz endi ukamiz ham anchadan beri niyat qilib yurardi bir ikki domlalarga aytganda shunaqa rad qilishgan ho'p savol tushunmadim savol qaysi savol bor bu yerda kechqurun vechir qilsa bo'ladimi bo'lmaydimi yo domlada to'yga borishi joizmi joiz emasmi qaysi qaysi bir savolni yo umumiy ma'noda bir nasihatga o'xshagan gap so'rayapsizmi nasihat so'rayapman shu şu... uylanayotgan bolalarga ha e, salomat bo'ling ho'p to'y masalasi bo'ydoqlar duo so'rayapti alloh taolo bo'ydoqlarga ko'zlarini e, quvontiradigan juftn halol ato qilsin e, dunyoda payg'ambar alayhissalotu vassalom dunyoni jannati e, sifatida ayolni soliha ayolni ta'riflaganlar dinning yarmi nasib qilsin to'y o'sha e, boshlang'ich e, nikohni e'loni hisoblanadi molikiylarda shofiiylarda hatto ba'zi firqaholar vojib ham degan valima qilishni chunki payg'ambar alayhissalotu vassalom abdurahmon ibn avf roziyallohu anhuga uylandingmi deganlarda ha degan avlim valov bishatin deganlar avlim degani valima qil degani amr siyg'a bilan gapirganlar al amru tufidul vujub qoida bor rasululloh buyurdilarmi ha demak vojib bo'ladi deb valimani vojib deyishgan bizni de ulamolar sunnat deydi hanafiylar chunki hadis ohod hadis o'shaning şey uchun sunnat rasululloh buni tavsiya qilganlar targ'ib qilganlar demak Ə, to'y qilinadi to'y qanday qilinadi qaysi to'y islomiy qaysinisi g'oyri islomiy deb savol beradi ko'pchilik ulamolar aytadiki bu islomiy bu g'oyri islomiy degan to'y yo'q to'y halol shaklda amalga oshiriladigan bir marosim bor shunga harom aralashtirib o'tkaziladigan marosim bor marosimning shakli urfga tashlab qo'yilgan al urfu kan nas qoida bor bu ham urf shariatning o'rniga o'tadi shariat matniga o'tadi agar o'sha shariatning matniga ko'ra harom aralashtirilmasa shariatga zid xilof ish bo'lmasa joiz bizdagi urf odatlar ertalab oshga amri marufga domla aytiladi boradi amri marufga domla amri maruf qiladi oshni yeydi duo qiladi turib ketadi yaxshi odamlar hech yo'q diniy ta'limdan bir og'iz ikki og'iz bo'lsada nasihat oladi dars olib qoladi ko'p odamlarni shu amri ma'ruflardan manfaat olganligini o'zimiz guvohimiz juda kat, katta katta bidatlar noshar'iy ishlar mana shu amr ma'ruflardi o'rniga qo'yildi tartibga tushdi toshlar yeriga o'z joyiga joylashtirildi alhamdulillah yani endi kechqurun vechir qilinadi vechir qilishlikni shariatga ya'ni xilof bo'lgan ishlarsiz qilsa bo'ladi erkaklarga alohida o'tirish qilib ba'zi musiqachilarni olib kelib musiqa qilsa ya'ni shariatga xilof bo'lmagan ayollar alohida o'tirishib o'zlari vechir qilishsa bo'ladi joiz bu bunga bir qancha hadislar bor oysha onamiz roziyallohu anho madinadan bir qizni olib ketayotganlarida hay qayoqqa olib ketyapsizlar ha falon joyga kelin tushirgani ketyapmiz ha birorta ashulachi ya'ni ovogin u yoqdagilar buni yoqtiradi deganlar payg'ambar alayhissalotu vassalomga ya'ni bu voqea hodisa ro'baro' bo'lyapti rasululloh o'yinchi shunaqangi to'yni qizdiradigan ba'zi musiqalarga ijozat beryaptilar bayram kuni payg'ambar alayhissalotu vassalom hayit namozini o'qib turib uyga kirib turib yotdilar oldilarida oysha onamiz yonida ikkita joriya duf cholib qo'shiq aytyapti os qo'shig'ini aytyapti os degan jang bo'lgan de jangda g'alaba qilishgan o'sha g'alaba qilgan qavmni xursandchilik kuni ekan o'sha kuni rasululloh kirganlar indamaganlar abu bakr siddiq roziyallohu anhu kirib urush berganlarida qo'y abu bakr deganlar hamma odam hamma qavmni o'zini bayrami bor bugun bizni bayram deganlar to'y munosabati bilan qo'shiq musiqa xursandchilik e, an'ana joiz to'yda o'lim haqida ma'ruza qilinmaydi to'yda o'lim haqida ma'ruza qilinsa hikmatga zid bo'lib qoladi to'ymi to'y, toy bo'lishi kerak hatto avlim vad e, buyruqdan ulamolar hech yo'q duf chop qo'y degan ma'noni ham chiqaradi duf to'yligi bilinsin qizlar alohida o'g'il bolalar alohida qilsin to'yi aralash bo'lib tansa qilib fransuzskiy bo'lib kelsa unda bo'lmaydi bu anaqani buzadi axloqni buzadi o'rtada shubhalar tug'diradi e, uni xotini bunga buni xotini unga aralashib ketib qoladi endi juda bu e, nima deyapsiz meni qalbim криstalnый deydiganlar ham chiqadida o'zi qalbi kristalniylardan chiqyapti shunaqa narsalar shuning uchun shar'iy e, to'y degan to'y yo'q harom aralashtirilmagan to'y bor harom aralashtirib e, buzuq narsalar bilan aralashtirgan to'y bor u narsalar joiz emas demak joiz e, e, doirada o'sha kuni xursandchilik qilish mumkin tushunarlimi rahmat katta e, salomat bo'ling yana bir qisqaroq savolimga imkonim bormi yo'qmi hop aynan shu bo'ydog'lar haqida bir eshitgan edim audiolari bor edi hozir ismimga ismi esimga tushmayapti bo'ydog'lar o'zini nafsini o'zi qondirishi ya'ni qo'pol bo'lsa uzr qo'liga aloqa qiluvchilar to'g'risida hmm. buni qanchalik jazosi boshqasi agar mumkin bo'lsa buni o'zim gruppam bor shuni tarqatib yaqinlarim gruppasi hop bu ham yoshlarga bo'ydoq'larga nasihat deganday payg'ambar alayhilo vassalomning bo'ydoqlarga nasihatlari mashhur deganlar kim uylanishlikka imkoniyati bormi uylansin bu buyruq bu kechiktirmasin har xil urfiy to'siqlarga qarab o'tirmasin imkoniyati bormi mahrini bera olaydimi uy joyi bormi olsin uylansin shunda e, siz aytayotgan noma'qul ishlardan qutuladi o'zi agar uylanishlikka imkoniyati bo'lmasa nima qilish kerak desa payg'ambar alayhissalom ro'za tutsin dedilar ro'za tutadi ro'za tutsa o'sha o'zini şey, o'zi özü bichib olishlikka o'xshaydi ro'za deganlar bir odam kelib rasulullohdan so'ragan yo ollohni rasuli ayollar masalasida qiynalyapman o'zimni o'zim uzum bichib olaymikin degan deganda payg'ambar alayhissalom shu gapni gapirganlar qodir bo'lsang uylan qodir bo'lmasang ro'za tut ro'za tutishlik o'zini bichishga o'xshaydi şey deganlar endi siz aytayotgan hodisalarni shariat matnlarida taqiq ochiq oydin taqiqi yo'q lekin ulamolar buni makruh deydi makruhi tahrimiy ba'zi o'rinlarda nimaga payg'ambar alayhissalotu vassalomdan o'sha haddan şey, e... oshish bobiga kiradi bu rivoyatlar qur'oni karimning oyatlarida haddan oshishdan qaytargan alloh taolo haddan oshish bu va tibbiy ma'noda tibbiy sohada yoshlarga katta tavsiya bu eng katta pробlема ekan hozirgi kunda qanaqa problema o'ttizdan keyin ayolga yaramay qoladi erkaklar shikoyat shundan bizda zikr ahlidan so'rang sahifamiz bor o'zimizda savollar kelib şey tushyapti aksariyati shu shikoyat ayollar shikoyat qilib yozadi doktor doktorlarda shikoyatlar bor mana shu masalalarda buni e, mutaxassislarni iç, aytishi bo'yicha haddan oshgan bo'ladi o'shalar uylanmagan siz aytayotgan ish bilan e, ko'p mashg'ul bo'lgan keyin oqibatda e, ya'ni limit tugab qolgan ya'ni yaramay <laughs> bo'ydoqlarga buni tushuntirish bu, kerak u ertaga muammo bo'ladi kasal bo'lasan kim bir umr e, farzandsizlikdan qiynaladi shuning uchun sabr qilish kerak ko'zni birinchi o'rinda saqlash kerak bo'lmasa ro'za tutish kerak ko'zni saqlash orqasidan ro'za tutish kerak zinoning boshlanishi ayollarga bo'lgan shunaqangi e, haddan oshishning boshlang'ich chegarasi ko'zdan boshlanadi ko'zni saqlasangiz juda ko'p narsadan saqlanasiz payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilar banda ko'zdan ya'ni ko'zini haromdan saqlasa ko'z bilan qaragandagi lazzatdan ko'ra ko'proq lazzatni alloh taolo uni qalbiga berib qo'yadi saqlanish kerak shunda taqvo bilan inshaalloh e, o'rniga keladi tushunarlimi e, rahmat juda e, judayam katta salomat bo'ling xudo xohlasa e, bularga amal qilamiz adminlarga sizga qilayotgan xizmatlaringizlar alloh mukofotlasin charchamang domla salomat bo'ling rahmat ho'p bugun ham bitta endi she'r o'qib beraylikmikin yaxshi bo'lardiur bo'lib qoldi oxirida damolish bo'lyapti salomat bo'ling ho karışıyor de okuduğunuz gibi görüyor. Hop. Şeriat. Bugün yenge bitti şer. Ketmak demem. Yolgan dünya mene senden keldim indi ketmak qolganlarga salom mendan keldim endi ketmoqdaman bormi senda mudom qolgan navbat berib navbat olgan kecha bugun bari yolg'on keldim endi ketmoqdaman gunoh pullik savob tekin kimsa olmas kimsa yukin kundan kunga asta sekin keldim endi ketmoqdaman yolg'on dunyo ahdni buzma kimlar kelib ketdi so'zla men ham toza qalbni ko'zlab keldim endi ketmoqdaman kulmadim bemalol bir kun qirq besh sana yurdim surgun Könlüm seva seva xorğun keldim indi ketmoqtaman mahbubi der Bunca yil oy keldi keşti vay dünya vay yaşadım mı yok mu bilmey keldim endi ketmoqtaman Salamat bulinglar subhanakallohumma ve bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta ve nastagfiruk <laughs> ونتوب اليك واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته